Vitr namozi bo'ladi. Hozir hamma bizda vitrni talashgan. Nima? Xuptondan keyin vitrni o'qib qo'ysa bo'lmaydi deydi bittasi. Ha? Hadislarda vitr uyqudan oldin bo'lishi kerak deyilgan. Xo'p, ularni bu doim biz o'qib yuruvdik-ku masjidda, ha? Xuptonning oxirida vitrni o'qib chiqardik. Endi sen bunaqa yangi gapni qayerdan chiqarding deb boshqalar so'kadi. Yana boshqa gaplar ham bo'ladi. Savol doim bor. Lekin shuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni o'zlaridan so'rasak aytib beradilar. Sahobalar kelib Oysha onamizdan so'ragan ekanlar. Ey onamiz, Rasuli akram alayhisolatu vasallamni vitrlari qandoq bo'lgan deb so'raganlarida u zoti va barakot vitrni kechaning avvalida ham, o'rtasida ham, oxirida ham o'qiganlar dedilar. Muhimi o'qish kerak ekanda. Birov endi juda yaxshi bir qoyillatib o'rniga qo'yaman desa, mayli, uyqudan avval o'qiyman desa o'qiyursan ekan, boshqalar so'kmasin ekan. Lekin mashoyixlar aytadiki, kechaning oxirgi namozi vitr bo'lsin degan odam kechada tahajjudga turishiga ishonchi komil bo'lsa, vitrni o'sha yoqqa sursin. O'sha yoqqa sursin, deydilar. Mana bu shaklda, demak, hop, ibodatlar yo'lga qo'yiladi.